Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlar bilan Zohid Yuldosh. Bugungi videomiz sotiladigan ikkita bo'g'ozimiz, bitta sigirimiz, keyin bitta yetim bo'zak sementalimiz bor. Shularni narxini ostida aytib o'tiladi. Bu videoda ham oxirigacha kuzatib boringlar. Video yoqsa like bosib obuna bo'lib, qo'ng'iroqdan boshlash so'raymiz. Bugun hafta kuniga chorshanba, sanamiz 5 aprel 2023 yil, manzilimiz Andijon viloyati Shahrixon tumani. O'zi yaqinda telefonlashgan o'rislar ko'rib turgan nomlarini oxirida o'zgartirib o'tiladi. Bunisi Qirg'izistondan kelgan bo'g'ozlardan ekan, endi oldinroq kelgan bo'lsa kerak, yilini o'qidan. Bunisi mesniki, o'zimizni mesnik. Bunisi mesnik. Bu Savaydan kelgan. Bolasi, bu bo'g'oz. Narigida endi sigir. Sigir bolasi xonajadan ekan-a? Ha, o'tgan bozor kuni tutgan. O'tgan bozor tutgan bo'lsa, bugun mana chorshanba, 10 kunlikda o'tibdi. 10 kunlikda o'tgan. Nechinchisini tuqqan? 3-sini. 3-sini. Kurak. Bo'g'oz kutdi, narigini 6-ta, Qirg'izniki 6-ta. Qirg'izistondagi 6 kurak, o'rtadagi bo'g'ozniki 4 kurak. Bu sigirniki 8 kurak-a? Ha, 8. Kuragi 8 kurak-a, jannavar mana. Tashqariga biz bir xona chiqib ko'pishyapti, to'g'risi bu sigirlar sementar bo'zaklar ham chiqyapti, yetim bo'zak. Bizga kattaroq ekan. Bolasi mana xunajin. Suti qancha aka sigirni? Suti 8-ta menda o'tiryapti. Ho, 8-ta suti olyapti-la? 8 litr suv olyapti. Yeb ichib yuvoshlik. Dollar sayib yo'q amallarda. Yo'q. Pulini nechib bo'lsa, sigirni pulini nechib bo'l? Sigirni puli 11 narxda aytyapti. Kam bor? Kami bor. Dastlabki o'zlab bilsangmi qabul? Ha, dastlabkasini qilib beraman, mana vodiy bo'yi. Vodiy bo'ylar dastlabkalar ichida. Xo'sh, bo'g'oz endi ko'rsatamiz. Bo'g'oz endi ko'rsatamiz. Bo'g'oz u Qirg'izistondagi keladi hozir. Bu bo'g'oz mesni, ikkinchisini tug'an bu. Qirg'izistondagi 6 kurak, buniki 4 kurak. Ikkinchisini tug'adi. Kunlik yo'qotdi bu bo'g'ozda. Ha, 1-2 kunlik. Qani, aylanish nimaqa? Xo'la sayib yo'q amalda. Cho. Yur, yurib bey bir seni. Mana bo'g'ozda mana ko'rinishi. Yenilar, lekin tutilar chiroyli ekan-a. Yuvoshligi yuvosh, yuvoshligi yuvosh, ha? Ha, ayib yo'q, xo'lasa. Bugun etali yo'qoldi. Dog'lasa kunlik qolgan, lekin icha bor ekan, tash solar ekan. Bu o'z yaqin, dog'lasa mesni yuvoshdan, yaxshisidan deganlarni ko'rsatdi, yaxshisidan. Bu ham endi bu taxminan 130 osh chiqadi, o'sha 130 osh. Hozirgi sigirdan ko'ra nochiroq lekin bu. Endi uch osh ekan ichida. Pulini chibur. 14 million so'm kam bor, ha? Yaqin bu o'z. Vodiy bo'yi ichida. O'zbekiston bo'ylab iloji bor, ro'bar berishdi, haligi kelishilgan oldi. Kelishamiz axir. Ye, O'zbekiston bo'ylab kelishiladi, vodiy bo'ylab dastlabki qilib beraveradi, deyapti. Qanchaga bayli o'g'lim uni? 14 million so'm kam bor. Ammo yeb ichishi sog'lig'iga men javob. Bachadoni chiqsa, yosh bolaga tashlasa ham men bo'ynimga. Sharjon qilib ayting. Kelishdi, yaqinroq aytavering. 13 ko'tib beraman-da. 13 ekan bor, bo'laradan 13 ekan bor. Mana 13 ekan bor. Sigirdan yaqinroq qilib ayting, so'ra esdan chiqib so'rash. Sigirdan ham boshqa, ha, yaqinroq qilib aytavering. 10 millionga qo'shib bersa beraman. 10 millionga qo'shib bersa bo'ladi. Mana. Yuvoshligi zo'r. Xo'lasa mana pullari yaxshi aytilyapti, men bilishimcha. Endi sement hozir bo'g'oz ham ko'rsatamiz. Sementar bo'lsa necha oylik bo'libdi kim bu? Bu 5 oylik bo'libdi. 5 oylik, ha? O'tib yuradi ekanda. Ha, o'tib yemlab yuradi. Yeb yuradi. Xonajon. Xo'lasa sigirosi yemib ham yuradi. Xo'lasa sut bersalar ham bo'laveradi. Bo'lmasa o'zlari katta qolaman desalaring, o'tam o't bilan ham baxsa bo'laverar ekan. Pulini ish bo'lsa sementar bo'lsa. Sementar 4,5 million. Kam bor, ha? 4,5 million so'm kam bor, lekin ko'rinish mana shaqa endi kuydirilmabdi, lekin shaqa. Yo'q, u xo'jalikdan tug'ilgan bo'lmoq. Xo'jalikdan chiqqan, xo'jalikdan chiqqan variantdagi sementar xonajon mana, lekin hamma yo'g'i ko'rinib turibdi mana sementarligi. Telefonlashib o'rasizlar. 4 million dedim, 4,5 million so'm kam bor. Bo'g'ozga mana o'ndish kam bor ozgina deyildi, endi bo'g'ozni ko'rsatamiz. Mana endi Qirg'izistonni bo'g'ozini ko'rsak, bu ham shvetlardan shashishgan bo'lsa ham, lekin rangi tozaligi tortyapti shvetga. Ikkinchisini tug'adi, kuragi 6 kurak. Kunlik yo'qotdi buni ham? Ha, kunlik yo'qoldi. Kunlik yo'qoldi, hozirgilardan. Bu 7-tasi chiqqa kelgandi. Bitta mashinasi qoldi, hammasini o'g'irlashdi sheriklar. Sheriklar nima qildi? Do'g'lasa bu ham yaxshi sigir bo'lar ekan, lekin kuragi 6 kurak, peshatlari bilan OK. Kesi bilan do'g'lasa, tushlari ham chiroyli. Yebishini ko'rsatib do'g'lasa. Rasmiy boshoq. Onlayib yo'q, ha? Bitta ayb bo'lsa sarf xarajatini to'layman. Pulini nechib bo'lasan aka? Buni puli 11 million aytdi, kami bor. 10 million desa-chi? Yo'q, 10 millionga mana shu yerda qarzdorimiz bor mahalla. 11 kam bor. Ozgina kam bor ekan-da, o'zaman? Ozgina kam bor ekan. Ozgina kelishilar ekan-da. 11 million ham ozgina kam bor, telefon qilib olasizlar, yaqin kelishilgan holda do'g'lasa. Juplab olsa yana yo'lda bo'ladi-da, do'g'lasa? Juplab olsa ham bo'laveradi, o'zi egzachiga o'xshaydi bular. Ikkalasi ham bo'g'ozlar haqiqatda bir-biriga o'xshaydi.
Boğazla beraber yokşaydı. Sigiller diyeyim ayda. Halasından üçüllersin. Halasından ikiler boğazdı. Tudurvasından benimce. Çıralık sigir bollardı ikilerse. Yine kazakın başlayayım yakışı. Yerliler diyeyim yakışken. Çıralık sigir bollardı aslında. Hılva kurulursa çünkü yokşayken bana sigir olama, boğaz olama, yok ki yetim bozak, simental olama, hınacını dendi genelde. Videonu padrilsak olsunlar, yok ki normallerde ait olsunlar. Ahtar gelirler yordam bollardı. Bu sigirdi bollardı. Hakemizde doğrusu arzdan kulağı polşadı. Yaxşı molla yeyib içini ko'rdi sizlar. Hamma yo'q joyda. Qiziqqanlar telefon nomerda ayting. 93li. 93li. 437. 437. 5550. 5550. Mollarni bitta 15 kundan keyin bo'lsa ham qaytib olaman. Xohlasa qaytib olinadi. Ayb yo'q. Ayb yo'q. Telegram bor ozing nomerda? Ha. Telegram bor. Telegram hamma yo'q WhatsApp'ga do'st bor. Telegram WhatsApplar bor. Yozsanglar ham, telefon qilsanglar ham javob beriladi. Bizi qo'llab-quvvatlab turganlarga tushunganlarga kattakon rahmat deb qolamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Yuvoshlikni ko'rsatsizlar jannat o'tay boshidan. O'tay boshidan. Tavsiya qilasizlar tanishib ishlarga yaqtirganlarga, so'raganlarga yaxshi mollar ekan, janoblar. Sog' bo'linglar.